Bilmadim, odamzod qachon to'yarkan, pul desa qo'lini qonga bo'yarkan, to'ymagan nafsini to'ydira olmay jigarlar jigarning ko'zin o'yarkan. Ota onasidan qolganda meros, talashib tortishar hayvonlarga xos. Qiyomatga yaqin qolgandek biroz, jigarlar jigarning ko'zin o'yarkan. Bir ona qorniga siqqan qondoshlar bugun bir hovliga sig'masdan boshlar. Yuzdan o'ri qochgan yuragi toshlar, jigarlar jigarning ko'zin o'yarkan.